Barchaga salom, do'stlar. 16 mart, haftani yakshanba kuni Qarshi mashina bozoridan videolar boshlaymiz. Sizlar Ulhom tog'a kanalidasizlar. Sizlar bilan har doim kanal admini men, Ulhomman. Video boshidan bir dona like, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Biz boshladik. Dastlabki avtomobil 2014, 3 поршень li Matiz bo'ladi. Propan gaz degan. Краска lar? Top-toza. Краска lar top toza ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, 2014, 3 поршень li Matiz, propanda. Коробка. Akkumulyatorlari yaxshi. Balon holatlari. Yangi bo'yicha. Xo'p, salon простой ekan. Mana, ko'rishlaring mumkin. Salon простой. Пробег i nechta? 80 ming yurgan ekan. Mana, orqadan ko'rinishlari. Ko'rishlaring mumkin. Narxi necha bo'lyapti? 52 million kami bor. Kam bor. Uydan u yoq bu yoqqa kelgandan keyin so'ramadimi hali? Yo'q. Hali so'ramadi. Variant barter bormi? Yo'q, naqd bor. Faqat naqdga beramiz. Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanlarga? 50 50. 50 50 kod bilan. 776. Ikkita nima edi? 776. 776. 2 57. Ikkita 57. Manzil Qarshi shahar. Qarshi. 52 million kami bor. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Uch поршень li Matiz kanaliga taxlab qo'ydik. Keyingisi bitta Spark ekan, nechi buni yili? 14 yili. Yili 2014, benzinda. Gazlari bor. Ya mayli, bu odam ko'ra moshin qiziq aka. 2014 Ikkinchi pozitsiya. Spark. Konditsioner uka. Lyuks, konditsioner, metallari bor. Motor katta motormi? Katta motor. Motorni bilmadim. Motorni ochilgan, yopilganini bilmadim. Xullas, bular ham tirikchilikda, adashmasam. Tirikchilikdasizlar, to'g'ri? Oldi orqa butun? Краска qanday? Краска si bor, 30%. Краска bor, bir 30% deyishyapti. Xo'p, salonlar, mana, oyna ko'targichlar knopkada. Mana, чехол poli yaxshisidan qilingan, monitor, magnitofon, deflektorlar o'zgargan. Xo'p, mana, arqa holatlari ko'rishinglar mumkin. Spark. Spark so'raganlarga. Краска Orqani ochib yubor. Краска ni 30%. 30% degan. Yaxshi. Orqani ochib yubor. Narxi? 62 so'rayman balki. 62 million so'm kami bor. 59 qildi, berganim yo'q. Naqd olmishsa beraman. Qachon 59 qildi? Ertalab. Kelishdik mana. Uzol 59 qildi. G'uzorliklar 59 million qilib bermabdi. 59 ga bir ikki so'm qo'shsa bitadimi? Xudo xohlasa. 60 bo'lsa beraveraman. Окончательно mayda shu. Окончательно 60 bo'lsa berib yuboradi. Telefon nomer? 95. 95 lik kod bilan. 226. 226. 57 53. 57 53. Manzil? Chiqaversin. Qarshi. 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 Bo'ldi, bo'ldi. Bobo, mana bu o'zi. Ana shu boboni o'zi sotadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana bormi? Yo'q, aka, bitta. Matiz bor. Ya buni qo'ydim. Bo'ldi, ikkovi. Ikkalasi. Bo'ldi. Bu kimdan ekan? Buni egasi yo'q. Keyin orqaga o'tamiz bo'lmasa. Bu qaymoq rang Matiz kimdan ekan? Qo'ysak bo'ladi? Yili? Keyingi Matiz avtomobili qaymoq rangda, uch поршень lik, metan gazlari bilan Matizcha. Rollar, metan gazlari bor. Motorda ishi yo'qmi? Yo'q, motor. Motor yaxshi. Yili necha dedik? 15. 2015. 113 yurgan. Qaymoq rang. Qancha? 113. 113 ming yurgan. Metan 2024, to'rt balon yangi. Xo'p, ichkarida nima ekan? Oyna ko'tarishlar knopkada, deflektorlar o'zgargan mana. Ko'rishlar mumkin. Mana, salon holatlari, mana bunaqa bar. Xo'p. Пробег ini aytdik. Metan gaz bor. Xo'p, mana, orqadan ko'rinishlari. Mana, bu yonboshdan ko'rinishlari. Ko'rishlari mumkin. Xo'p. Краска qayerda bor? Краска yo'qmi? Yaxshi, краска yo'q bo'lsa narxi? 55 deyamiz, kelishtirib. 55 million so'm kami bor. Tirikchilikmi sizniki? Yo'q, o'zim. Dehqonmiz. Dehqonlardan topdik. Uydan so'radim. Uydan mashina qo'shishga so'radi. Qancha qildi? 47 so'radi, bermadi. 47 ga bir ikki so'm qo'shsa bitib qoladi. Xudo xohlasa. Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanligi 99 99lik kod bilan 581 581 78 78. 78 78. Qayer mashinasi? Xudoyzod. Xudoyzod. O'zi qarshi. Aloqaga chiqaverasizlar. Videoga like bosib, kanaldan uzoqlashmaymiz. Bu kimdan ekan? Sizdan metalik? Yo'q. Egasi yo'qmi? Egasi yo'q. Egasi yo'q bo'lsa, ana oqqa o'tamiz. Oq kimdan ekan? Qo'ysak bo'ladi. Yili necha ekan? 2009. Uch porshinli 2009. 2009 yili. Yili eskiroqda. Motorlarda ishi yo'qmi? Yo'q, yaxshi motor. Metan gazlari bor ekan. Baloni yangi. 63talik. To'rtta balon yangi. Akkumulyator. To'rtta balon yangi. To'rtta balon yangi taqilgan ekan. Xo'p, salon простой ekan. Mana salon qismlari ko'rishlaring mumkin. 65lik metan. Пробег i qancha shunda uni? To'rt круг mi? 147. Ha, 147 ming. 147 ming пробег da ekan moshincha. Mana orqadan ko'rinishlari. Ko'rishlaring mumkin. Mana mashinani bu yondan ko'rinishi, mana 65 taligi metan. Так, choklari, orqasi xudo xohlasa butun. Defekt yo'q. Yana ko'rsatasizlar ustaga. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishi. Kraskalari toza. Краска si toza. Краска toza deyapti. Narxi nechi bu? 43 deyapmiz, kelishib beramiz. 43 million kami bor. Kelishamiz. Variant barter bor? Yo'q. Naqdga sotamiz. A? Yaxshi. Mana orqadan ko'rinishlari. Naqdga sotamiz, 43 million kami bor deyapti. Telefon nomeri qiziqqanligi 95lik 95lik 414 414 0079. 0079. Aloqaga chiqaverasizlar, naqdiga sotadi. 43 million dedingizmi? Kami bor. Mayli akalar, sog' bo'linglar. Bu kimdan ekan? Qo'yamizmi? YouTube'ga. Yili nechi? Ha? 2012 navbatdagi Matiz avtomobili, 3 porshinli Mix Matiz. Metan gazlar bor ekan bunda ham. Ko'rishlaring mumkin. Mana motorlari. Akkumulyatori yaxshi. Mana bu yondan ko'rinishlari. O'rtacha. Salonlar, oyna ko'tarishlar knopkada. Пробег i 150 ming ko'rsatib turibdi. Ko'ramiz. Gazdan so'rab yana. Mana orqadan ko'rinishlari. Краска qanday? Краска eshikda bor, пятно. Shu eshikda bor пятно. Eshikda bor ekan. Шумка bo'lmagan. Xo'p, boshqa joyi tozami? Motorlarda ish yo'qmi? Chiqim yo'qmi? Olgan odam xarajat qilib yurmaydimi? Sizdan olgandan keyin narxi nechi pul? 47 so'm. 47 million kami bor. Yaxshi. Variant barter bormi, yo'q? Naqd sotamiz. Dehqonmiz. Yaxshiligimi? Dehqon, a? Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanlik 93lik 93lik 052 052 63 58. Qayer mashinasi? Nishon. Nishon mashinasi, aloqaga chiqaverasizlar, Matiz so'raganlar uchun. Bu kimdan ekan? Qo'yamizmi? Sizmi egasi? Yili? Navbatdagi Matiz avtomobili 2014 qo'yib o'tib ketamiz. Metan gazlari bor ekan. Va ishlab turibdi. Cho'p ishlab turibdi. Orqadan ko'rinishlari. Oshincha. To'rtta balon yangi taqdimmi? To'rtta balon yangi. Краска qanday? Eshik bilan kirib. Eshigi bilan крыло chasida bor ekan. Egasini aytishi bo'yicha. Xo'p, salon простой. Ha, salonlar ko'rishlaring mumkin. Пробег i 125 ming. Пробег i 125 ming. Mana orqadan ko'rinishlari mashinchani. Xo'p, narxi nechi pul? 50 million kammi? Variant barter bormi, yo'q? Yo'q. Tirikchilikmi sizniki yo dehqonchilikmi? O'zingizni mashinangiz. Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanlarga 88lik 678 72 22. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Matiz Mix 3 porshinligida 50 million. Bu kimdan? 5 sizdan? Kimdan? Siz buni so'rayapman. Bu 5 kimdan ekan? Qo'ysak bo'ladimi YouTube'ga? Qo'ying, qo'ying. Yil nechi ekan, aytib yuborasiz? A? 2009 navbatdagi Matiz avtomobili, aziz do'stlar, to'rt porshiligi qo'yib o'tib ketamiz. Matiz Best bu videoda adashmasam bitta chiqdi. Qolgan bundan oldin hammasi Matiz Max. Mana bunaqa sakkiz diskalarda. Xo'p, akkumulyator yashil свеч yonib turibdi, yaxshi holatda. Mana ko'rishlaring mumkin. Tepada shoxi bor edi. Matiz Best so'raganlar uchun. Oyna ko'tarishlar knopkada, deflektorlar o'zgargan. Bu пробег i nechta buni egasi? 170 000 пробег, сединка lar ichi marka qo'yilgan. Сединка lar qichig'idan qo'yilgan ekan deydi-ku. Karazera. 100 qancha yurgan? 170 000. 170 000 yurgan ekan, aziz do'stlar, mana. Orqadan ko'rinishlari. Ko'rishlar mumkin. Bu choklar butun, xudo xohlasa. Yana ham olarmanlar bo'lsa, usta olib qo'yasiz, ko'rsatasizlar. Kenwood kolonka, 65 talik metan baland, ana orqalari xudo xohlasa chirigan, zang ushlagan joylari yo'q. Yana ham usta olib ko'rsatib, bemalol olaverasizlar. Narxi nechi pul egasi? 55 million so'm. 55 million so'm. Yomon emas. Narx so'rayapsiz. Variant barter bor? Yo'q, variant yo'q. Naqdga sotasiz. Naqdga. Tirikchilikmi, o'zingiznikimi? O'zimiz nomimizga. O'zingiz nomingizga o'zingiz bilasiz. O'zizda dokument bo'laveradi. Buni o'zimizdan bitta hammasi. Yaxshi. Telefon nomer qiziqqanlar. 7lik 97lik 229 229 15 15 11. 11. Aloqaga chiqaversin. Manzil Qarshi shahar. Qarshi shahar. Matiz 5 so'raganlar uchun kanalga qo'yib qo'ydik. Bemalol ko'rib, egalari bilan gaplashib olaverasizlar. Dehqonchilik emas ekan. Tirikchilik. Matiz Mix qo'yamizmi buni? Buni qo'ymaymiz. Xo'p, aziz do'stlar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Keyingi videolarga o'tamiz. Video boshidan va oxiridan bir donagina like, kanalga obunachilar so'rab qolamiz, obuna bo'lishinglarni. Qarshi mashina bozor olamiz mana. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.